Assalomu alaykum, yana sizlar bilan Epon va Barashko. Bugungi videomizda hop, odamlarga qaychi sovg'a, odamlarga sovg'a narsalar, aksessuarlar beramiz odamlarga bolalar. Qani go ketdi. Birinchi beradigan narsamiz bu hop. Don beramiz birinchi qo'ygan odamimizga bolalar. Don yoki pul. Hozir biz Simedamiz, endi nasib o'zimiz boyib ketganimizda Simi ochib olamiz va don bilan. Bilasizlar, birinchi serverda narsa ko'tarish qiyin, uylar qimmat bo'lib ketgan. Bolalar, keyin videoni oxirida sizlarga bitta muhim xabarim bor. O'shanga videoni oxirigacha ko'ringlar. Bir kishiga sovg'a qilamiz bolalar, lekin sovg'a. Chunki narsa uncha ko'p emas. Men ham yaqinda kirganman bu serverga, o'shanga pulim ko'p emas. Pulim ko'p bo'lganda ko'p narsa bergan bo'lardim. Bolalar, keyin shu videomiz hop 5 ta like yig'sa konkurs qilamiz. 1 millionlik konkurs. Libbo serverda bo'ladi, yo 1 million so'm, 1 million vet yoki 150 grand coin. Hop bolalar, men sizlarga avtoinoka bo'lganda videoni yoqaman. Mana bolalar, короче, avtoinoka yetib keldik. Hozir bitta o'zbek topdik, o'sha o'zbekka yozamiz. Manimcha yashaydim emas. Hozir aksessuar bilan beramiz hozir. Bu keyin 5 mana bolalar yutuq berildi. Xursandmisiz? Hop. Hop, mana bolalar yutuqni berdik. Hop, endi bolalar, hop. Sizlarga bitta ekran ko'rsataman bolalar hozir. Telegram kanalim bor. Mana bolalar Telegram kanalim bu. Shu yerga kirib qo'shib qo'yishlarini xohlayman bolalar, mana ссылкалari. Donat xizmat hamma yoq bor bolalar. Hammaga xayr. Sog' bo'lasizlar.